Aptekachi singlim-ku, родной im. Родной im? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yuring, ketdik, ketamiz. Qoch. Man jentlmenman, yordam berishim kerak. Menga joydari bor yoqadi, jentlmenlar yoqmaydi. Yuring, ketaylik. Sizni menga Xudo yetqizdi. Mashinam buzilib qoldi, qarang. Xudo meni ham yetqizdi bularni olib ketishim uchun. A bizda buni to'g'rilab beradigan. Qani qochingchi? Ketayotganda o'zidan o'zi o'chib qoldi. Yaxshi ham keldinglar, opa. Opa? Qatta opa ko'rasiz? Men sizdan kichkina bo'lsam kerak. Nima jahl qilyapsiz? Asabam ketibdi. Ketibdi. Nima ketibdi? Shlak uzilib ketibdi. Ular boshqatdan qo'yib yuborish kerak. A to'g'rilang unda. Nima qilyapman hozir? Ko'p gapiryapsiz. Ключ ni ber. Nima bu? Ключ? Qaysi biri ключ? Men русскоязычный qizman. Ruschada ключ bo'ladi bu. Ey, ключ. Buni motorga nima aloqasi bor? Motorga tiqib buraymanmi? Nima qilaman buni? Rus tilida ключ bo'ladi-da. Xafa bo'lmang, opa hayajonlanyaptilar-da. Yana opa deydi-ya. Sizdan bo'la qoling, mashina to'g'rilash yoqib qoldimi yoki? Urushmanglar, bo'pti. Siz ko'p gapirmang, hammasi sizni bo'lyapti o'zi. Tinchgina yashab yurdik. Qatta abadi bo'lib qoldi hayotimizda. Mana hayotimga o'zinglar kirib keldinglar, yordam kerak emasmi deb. Boshqa yo'lda buzilsa bo'lmaydi mashinangiz. Ammo har kun yuradigan yo'lim uzr, lekin keyin safar Sirdaryoda aylanib o'taman, bo'ladimi? Qashqadaryodan aylanib o'ting, xo'pmi? Yoki Surxondaryodan. Bo'pti, suvi bering. To'g'rilaylik. Hozir. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. Men tushunmadim sizlarni. Mana suv, voy. Voy, Ko'tar, ko'tar kapot. Hayolimdamidi? Jinnimisan sen? Qizlarga qarash ko'rsataman sizga. Qanaqa qizlarga qarash? Xayolimda bo'lsa ham qaramaysiz. Tush oldimga. Bo'ldi singlim, haydoring mashinangizni to'g'rilab qo'ydim. Rahmat. Ey, hamma yo'lni rasvo qilding. Siz-ku. Xayolimda bo'lsa ham boring. qaramaysiz. Voy tavba, faqat shu opa shunaqa rashkchilarmi? Yoki hamma qizlar shunaqami?